Assalomu alaykum hammaga. Qora tovuqlarni yeriga tug'ayotganlari, ichida bor tug'ayotganlari, и jo'jalari ham bor, jo'ja ochib chiqqanlari bor, turkulari bor, har xilidan bor, xo'rozlari ham bor. Ko'rib netib olsalaring bo'laveradi. Narxlari har xil, endi bu yerda har xil tovuqlar yuribdi, shuni hisobiga narxlar ham har xil hisoblanadi. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumanida. Nomerda ekran tagiga yozib beraman. Bemalol aloqaga chiqib gaplashsalaring bo'laveradi. Доставка xizmatlarimiz bor, доставка xizmatlarimiz alohida hisoblanadi. Mana shunday оптом olib qo'yaman deydiganlar ham bemalol aloqaga chiqsalaring bo'laveradi. Agar оптом olib qo'ysalaring, mana jo'jalar ham bir-biri bilan yuribdi, bir-birini cho'qimaydi. Hammasi уже o'rgangan, bitta qo'ra bo'lib olib qo'yadiganlar ham bo'laveradi. Agarda misol menga mana ona bolani beringlar yoki mana kattasini beringlar, kurkini beringlar deydiganlar ham aloqaga chiqaveringlar. Отдельный отдельный qilib ham beraveramiz. Endi misol sotilgani hisob. Sotib yuboraveramiz kirgan narxiga. Endi narxi ham, endi kirgan narxi desa, bu pastdan chiqib yubormanglar, u misol kelishiladi. Unisi misol buncha bering, buncha bering, savdo bo'ladi albatta. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani. Xohlasalaring kelib olib ketinglar. Agar nimadan птичка belgilab turib, Telegram orqali menga mashina beringlar desalaring, manzilni berasizlar, доставка qilib chiqarib yuboraveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.